Palovni, ya'ni oshni kim kashf etgan? O'zbeklarmi yoki tojiklar? Bu savol bo'yicha oshxonalarda, to'ylarda va izohlar bo'limida ko'p yillardan beri bahs munozaralar davom etib kelmoqda. Biroq haqiqat ko'ringanidan ham teranroq va xushbo'yroqdir. Chunki palov tarixi kimniki haqida emas, balki nima haqida? Bu tarix, madaniyat, xotira va odamlarni birlashtiruvchi tamdir. Qadim zamonlarda O'zbekistonning mis qozonlarida zirvakning birinchi qatlami vishillashidan ancha ilgari palov allaqachon tayyor taom sifatida emas, balki g'oya sifatida dunyo bo'ylab sayohat qilayotgan edi. Palov bir makonda emas, balki insoniyat tarixi qaynayotgan minglab qozonlarda paydo bo'lgan. Palov Samarqand yoki Buxoroda emas, balki Hind Xitoyning tutunli bozorlari, Janubiy Xitoyning sholi terrasalari va qadimgi Hindiston ibodatxonalari oralig'ida dunyoga kelgan. Palov so'zi sanskrit tilidagi pulakadan kelib chiqqan deyishadi, lekin bu shunchaki guruch degani emas, balki yaratgan xonadon, oila tafti haqida o'ylar ila tayyorlanadigan guruchdir. Arab savdogarlari bu retseptlarni musulmon xalifaligi karvonlari ila Eron, Mesopotamiya va oxir oqibat O'rta Osiyo yerlariga yo'l olganida o'zlari bilan olib ketishgan. Ular nafaqat savdo mollarini, balki madaniyatni ham, me'morchilik, naqshlar, mehmondo'stlik qoidalari va albatta taom tayyorlash sirlarini ham olib kelishgan. Eron va Kavkaz saroylarida palov hashamatli taom edi. Usmoniylar imperiyasida esa palov boshqa taomlarga hamroh ovqat bo'lgan. Ammo aynan Turkistonda, ya'ni bugungi O'zbekistonda u oshxonaning gul toji va millatning yuragiga aylandi. Bu yerda uni palov emas, oddiy qilib erkalagandek osh deyishadi. O'zbek osh ifori bilan tug'iladi va umrining oxirigacha uning muattar hidini tuygan holda yashaydi. Ha, to'g'ri, osh muazzam qozoq dashtlarida, go'zal qirg'iz to'ylarida, mag'rur tojik tog'larida ham yashaydi. Lekin aynan vatanimiz O'zbekistonda u haqiqiy san'at asariga aylanadi. Osh avlodlarni, qo'shnilarni, begonalarni bir-biriga bog'laydi. Zotan osh so'zi chuqur ildizlarga ega. Ba'zi olimlar bu qadimgi turkiy tuhfa desa, boshqalar yo'q, bu inglizcha it so'ziga qarindosh bo'lgan Hind-Yevropa tilidagi yemoq so'zining aks sadosi deydi. Lekin bir narsa aniq, osh bu shunchaki taom emas, bu xotira, marosim, madaniyatning bog'lovchi to'qimasidir.